Dolar atrofu böyle de. Vay mana dostlar. 5000 dolar. Obşe harcadılar haması. Şimdi sami kımatı bulan ete digen bu 6000 dolar evazıge gelip durup maşinanı harit kılıp olup kete veririz. 6000 dolar evazıge bitti pasporttan. Kiye Buhara'dan dostlar sındıradigan. Yolumcu bulan ortasından çıktık 5-13 sekunda. 5 sekunda önüm. Full variantı, lüklik variantımız. Prestij modelimiz 249.900.000. Kelin bakıyorum arkadaşlar, bunu maske salonda içileri bulan böyle batafsır düşündürüm tamam. 1.5 motorlu, 1.5'li alt küçüğünden iburat. Şimdi, alayında benzin tanılamaydı, 80 benzinde bemalol ol hareketlerine oladı. Dostlar, manaslarga yangilik, dalı dürüstler 4 litre geçe dostlar. Şakar içi de 6-2 litre geçe 80 plus benzin kuyurenseler. Muamması yok. Mana ertalab so 9.00'dan kechki vaqt 19.00'gacha salon menejerleri ve ondan tashqari servis xizmatimiz sizga xizmat ko'rsatib o'tadi. Gap bo'lishi. Ana endi o'sha sizni yana qanaqa ranglar bor buni aka? Buni xohlagan rangingizda. Xohlagan rangi bu. Qora, oq, do'st. Kamalakda 7 xil rang bo'ladigan bo'lsa, 7 xil rangdan barcha modelimizning turbosi. Aha. Gap yo'q aka. Atigi boshlang'ich narxi karenslarimizni bor yo'q 200 Yani bir de kaytarı var ya, kaç arası otu bunu? 6 litre, şakar necide, trasada 4 litre. Dostlar, manaslarga crossover, şu haybatıge dostlar, şu gabaritige dostlar, şunca odamda uzunu bağır. Boz kolonka, haması 7'de dinamika bulan, cihozlanga. Sambufer kolonka bulan, ves kurga boy. Selamu aleyküm, hürmetli vatandaşlarım, uzunma akalarım, opacanlarım, singillerim. İnşallah yıldan yılga Uzbek halkı için inamarka narxları keskin derecede tushib bormoqda ve chetdan inamarkalar kirib kelyapti. Konkurentler ko'paygani sonra dostlar nomdor inamarkalar aksiyalarini bombalarini tashlayapti. Xuddi shunaqa O'zbekistondagi 7 ning eng nomdor inamarkalardan biri Kia Buxoroga bugun kelganmiz. Kia avtosalonidagi dostlar Kia avtomashinalarini crossover, sedan, atmosferni, turbina dostlar ko'p kishilik, 2 kishilik qani hammasini sizlarga ko'rsatganmiz. Video zor bo'ldi. Yaxshilab joylashib olinglar. Qora choy, ko'k choy xitir telefonni yon bosh qo'yinglar do'stlar. Komfortlarni ham qo'yinglar. Baxtiyor aka, nima gap? Assalomu alaykum. Mahmudjon aka, yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Charchamasdan sog'lomsizmi? Operator akamizga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi yetib oldingizmi? Aka, o'zingiz telefonda gaplashganimizda, uka O'zbekistonda bitta bo'lib turgan, qolgan joyda yo'q ekan. Libor respublikani surishtiraverasiz. Faqat Kiya Buxorodagi bitta mashinani sizga ko'rsataman, obunachilaringizga bomba qilaman deydingiz aka. Bugün xudo xolasa o'sha mashina bo'ladi. Bitta mashinamiz bor edi. Ana endi, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Sizlardan hurmatli obunachilar, sizlar uchun yangilik qilishdan charchamaydigan, sizlar uchun qulaylik yaratishdan charchamaydigan Kiya Buxoro hamisha sizning xizmatingizda, biz sizning xizmatingizda. Obunachilar kechagina ketdi bitta mashinamiz bor edi, Sportage style pozitsiyamiz. Bor yo'q style buni ko'pchilik biladi. Bu mashina kutiladi. Haqqat ro'zana operator akamiz ha. Aha. Aksiri bordular bu narsaga. Xo'sh, ana endi qarang, kechagina Qoraqalpog'istonga chiqib ketdi bu model. Hop. O'zi bir dona edi, kechagina chiqib ketdi. Xuddi shunga o'xshagan Kiya Buxoroda bizada faqatgina bitta modellar. Faqat hammasi salonda turadi. Hurmatli obunachilar, endi keling, sizlarni batafsil salondagi mashinalar bilan tanishtiramiz va keling salon ichidagi atmosferaga bir qarab qo'yaylik. Aka, lokatsiyani bitta obunachilar uchun 12 viloyat uchun ko'rsatib qo'yaylik. Ana endi bizani lokatsiyamiz xo'sh. Manzilimiz Gazli Shoh ko'chasi 1-uy. Kelasiz, oddiygina Qoraqalpog'iston, Toshkent, Samarqand tomonidan keladigan bo'lsangiz, Karvon bozor chorrahasi svetofordan chap qo'lga Guliston Moska yetmasdan o'ng qo'lda joylashgan. Ko'rsatib qo'ying. Ana bu yerda rezidensiya, prezident dachasi. Rezidensiyaning ro'parasida. Do'stlar, kelib qo'yinglar, biz videoni boshlayapmiz. Baxtiyor akam bilan aytilgandek, bitta pasport evaziga 30% bosh to'lov bilan do'stlar. Ish vaqtimiz 50% bosh to'lov bilan olib ketaverasizlar. Hurmatli obunachilar, ish vaqtimiz dushanbadan jumagacha, dam olish kunisiz. Ana endi dushanbadan jumagacha ertalab soat 9.00'dan kechki vaqt 20.00'gacha biz sizning xizmatingizda. Undan tashqari shanba, yakshanba kunlari ham biz sizning xizmatingizda bo'lamiz. Ertalab soat 9.00'dan kechki vaqt 19.00'gacha dam olish kunisiz. Biz hamisha sizlar uchun xizmatingizda bo'lamiz. Marhamat, keling endi bir salon ichidagi atmosferani ko'rib o'tamiz. Gap yo'q. Stobejagit. Baxtiyor aka, nima yangilik Mahmudjon kanali uchun jigarim? Hurmatli obunachilar, ana endi Mahmudjon kanali obunachilari, podpischiklari, ana endi sizlarga qarang. Kiya Buxorodan biz siz uchun hech qanday yangilik qilmaymiz. Hamma yangilikni atmosferani hozir salon ichida kirganda o'zingiz ko'rib baho berasiz. Marhamat. Do'stlar, bitta kiringlar. Polni mashinada mijozlarimiz
ko'rib turganlarda hammasi xudo xolasa gavjun inshaalloh. Aka Mahmudjon kanali inshaalloh poddersha qiladi. O'tgan galgi videolarimiz ham moshni sizdan faqat iltimos aka. Faqat obunachilarning foydasiga imkon qadar chegirmami qo'shimcha bonuslarni chiroyli qilib qilib berasiz. Bo'laveradimi aka? Kiya Buxorodan kutib qolasiz. Hurmatli obunachilar, mana endi bugungi ko'rib turganingizdek, bugungi kunimiz ham har kungidek mijozlar bilan gavjum. Ana do'stlar, ko'rib turganlardek. Hattoki mana onaxona ham o'zlariga mashina ko'rgani kelishibdi, ko'rib turganlardek. Mana endi bilmasam, Carnival modelimizdan boshlaymiz. Hamma kutgan shu Carnival. Kia Carnival do'stlar. 7 kishilik. Yili necha aka buni? Buni yili 24 hammasi. Aha. Sizda demak, hozir nalichida faqat 24lar bor. Hammasi 24. Hammasi 24. Gap yo'q, qop qorasidan do'stlar. O'zbekistondagi eng trenddagi mashinalardan biri, ko'pchilikda xabar bor. Qarang, karnevallarimiz boshlanadi 600 4 milliondan. To 742 milliongacha. Ana endi 742 prestij variantimizda ikkita pozitsiya bo'ladi. Biri dvigatel benzinda, yana birisi solarkada. Ya'ni dizelda harakatlanadigan. Bu asosiysi bizda uzoq yo'lda yoki chet davlatga borib keladiganlar uchun juda qo'l keladi. Ana endi marhamat, keling salonni ichi bilan bir tanishtirib o'taman. Bay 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 do'stlar. Kapitanskiy sideni. Avtobus bagrev bilan jihozlangan. Barcha vatandoshlarga nasib qilsin jigarlar. Gap bo'lishi mumkin emas aka. Aka endi buni Carnivalda ko'pchilik xabari borlar bor. Ko'pchilik masalan oldin nomini eshitgani, lekin buni funksiyalari qanaqa imkoniyat beradi pasajirlarga? Shu haqida ham imkon qadar qisqa ma'lumot bersangiz yaxshi bo'lardi, aka. Ana endi Kia Carnival modelimiz asosiysi bu semeyni oilaviy jihatdan xohlang shaharni ichida, xohlang shahardan tashqarida, xohlang dunyo bo'ylab sayohat uchun juda keng qulayliklarga ega va juda qulay. Variantlarimizdan biri bo'lib qo'yish. Marhamat, hurmatli obunachilar, qarang, ana endi Kia Carnival modelimizni motori dvigateli 3-5 motorda bo'ladi hammasi. 242 o't kuchidan iborat. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi bularni to'lov tartibiga o'tadigan bo'lsak, to'lov tartiblarimiz 2 xil sizlar uchun xohlangki 3 xilda bo'ladi. Ya'niki naqd pulda yoki avtokredit yoki 0% bo'lib to'lash orqali xarid qilish imkoniyati ham mavjud. Akalar, 0% ustiga ustama haqqi mindirmasdan bo'lib to'lash imkoniyatlari ham bor. Faqatgina bizning Mahmudjon kanalining obunachilariga albatta like bosishlar kerak. To'lov minimal summamiz 30%dan boshlanadi mashinani tan narxi miqdorida. Gap yo'q. Demak, bosh to'lov 30% bilan to'lov qilsanglar, qolganini oy-moy foizsiz olib ketsanglar bo'ladi. Undan tashqari minimal summamiz 30%dan boshlanib, muddatga keladigan bo'lsak, 1 yildan 5 yilgacha bemalol avtokredit orqali to'lash imkoniyati mavjud. Gap yo'q. Ana endi, Mahmudjon aka, kelsangiz, men salonni ichi bilan sizga batafsil to'lov tushuntirib o'taman. Ana do'stlar. Carnival modelimiz polni koja, naturalni qo'sh perforatsiyali kojada ishlangan. Undan tashqari salonni ichi polni black edition qilingan. Endi salonni ichini o'zingiz aytib o'tganingizdek, biladiganlar bor, kimdir buni o'zi bilan hali yaqindan tanishmagan deganlar uchun to'liq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Tepada ikkita luk bilan jihozlanadi. Bunda 4 ta pozitsiyasi bo'lib, undan tashqari elektroselektor. Bu ya'ni shayba, endi bizning o'zimiz tilida shayba deyishadi buni. Elektronika, abduf abagrev, 360 kamera. Пунг, хаманерса, адаптивный круиз-контроль, контрол полоса, удержание дистанция. Ya'ni avtotarmojeniya bilan ham jihozlangan. Gap bo'lishi mumkin emas. Rasxod toplivasiga keladigan bo'lsak, rasxodi bor yo'q 10 litrni tashkil qiladi. Gap yo'q. Qanaqa markadagi benzin ichadi bu? Ana endi benzin tanlamaydi. Xo'p, 91 o'zimizdan ana endi ketadigan bo'lsa, 91 benzin bilan harakatlanadi. Ana do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas, bemalol murojaat qila olasiz. Gap yo'q. Aka, qarang, avtokredit qilib oladigan bo'lsa qanaqa dokumentlar kerak? Qarang. Ana endi buni obunachilar uchun o'zlariga ham ko'rsatamiz. 87 plus yevro variant. O'zida keladigan 91 benzinda bemalol harakatlana oladi. Gap yo'q aka. Toplivo tanlamaydi. Tushunarli. Akalar bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketsalar bo'laradi. Baxtiyor aka, avtokredit haqida ma'lumot bersangiz aka. Avtokreditimiz minimal 3% o'sha aytib o'tganimdek 1 yildan 5 yilgacha avtokredit bo'ladi. Aha. Qanaqa dokumentlar kerak? Hujjatlar. Xo'p, ana endi. Shunchaki oddiygina bitta pasport deylik. Aha. Qanday bo'ldi? Bitta pasport kerak.
oldigina bitta pasport evaziga. Ish haqi pishaq kerak emas. Shartmas. Bitta pasport evaziga 1 yildan 5 yilgacha avto kredit qilish imkoniyati bor. Agarki sizda bankda yoki qayerdadir muammo bo'ladigan bo'lsa, obunachilar, o'zimga qo'ng'iroq qiling, men sizga o'zim hammasini hal qilib beraman. Muammo yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, bitta pasportga bemol 30% bosh to'lov bilan ketsalar bo'laveradi. Naqd qolib ketsa qancha muddat topib chiqib ketadi mashinani? Ana endi. Hurmatli obunachilar, xohlang naqd pulga, xohlang avto kreditga. Uzoq sizlar uchun bor yo'qi 1 soat ichida rasmiylashtirib beramiz. Bor yo'qi 1 soat ichida do'stlar rasmiylashtiradi. Xohlang naqd pul, xohlang avto kredit. Muammo. Faqat qora rangi bormi yoki boshqa ranglar ham bor? Xohlagan rangingizdan. Xohlagan ranglar. Mana sanoy bunda o'zida ketadigan ranglardan oq va qora ranglar bo'ladi va BPI ko'k rangi bor. Xudona o'zimizda osmon rang deydi, xuddi shunga o'xshagan rangidan bor. Endi bizda unga talab kamroq uchun bizda asosiysi oq va qora rangidan ko'proq e'tibor ko'pligi uchun bizda asosiysi shu rangdan ko'p talab qilishadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi modelimiz akin. Keyingi modelimizga o'tadigan bo'lsak, Seltos modelimiz. Kiyasi 379.900 dan boshlanadi. Aha. Birinchi pozitsiyamiz style pozitsiyasi. Xo'p. Xo'sh, bunda ham to'lov tartiblarimiz 3 xil. Xohlang naqd pul, xohlang avto kredit yoki rassrochka 0% lik. Aha. Hurmatli obunachilar, qarang, bor yo'qi shu mashinamiz uchun 50% ni berib turib, qolgan summasini 2 yil davomida 0% dan bo'lib to'lash imkoniyati mavjud. Demak, do'stlar, yarim puliga minib ketasizlar, qolgan summani 2 yilga do'stlar foizsiz to'lasiz. Agar leasing asosida bo'ladigan bo'lsa, qarang. 1 yildan 3 yilgacha 0% bilan 50% ni berib turib yoki 5 yilgacha 0% dan bo'lib to'lash imkoniyati mavjud. Gap yo'q aka, gap so'z yo'q. Seltos modelimiz bu xohlang oilaviy va shaharning ichida yurish uchun asosiysi ayollar juda ko'p qiziqishadi bu mashinaga, juda qulay, ixchamligi uchun. Aha, aha. Salon ichi juda keng. Ha. 1980 litrni tashkil qiladi. Gapi? Zapaskalari ham Dakarga Euro standart emas, o'zinikidan standartni 5ta valon Sakatiskada bir xil bo'ladi. Gap yo'q do'stlar. Bitta. Rasmiy toplivamizga keladigan bo'lsak, 6 yo'l shaharning ichida trassada 4 litrni tashkil qiladi. Bu ham hazillash menga. 4.5 litrni bemalol. 4.5 litr. Tanlaydi. Shunda. Ana endi benzin tanlamaydi, 80 benzinda bemalol harakatlana oladi. Do'stlar, mana sizlarga yangilik. Danli yursizlar 4 litrgacha do'stlar, shahar ichida 6.2 litrgacha 80 plus benzin quyurasizlar. Muammosi yo'q. Mana yangilik jigarlar. Bahodir aka, shu yerni aytib o'taman, qarang. 4 litr, 4.5 litr rasxodda 2 litrlik avion bilan motor 2 litrlik 147 o'tkichida. Ehe, hazlashmayapsizmi aka? Hammasi real. Sizlarda hammasi realni bo'ladi. Mana jigarlar, Inamarka mining Dubayga uching dedi-yu, bosingizlar jigarlar. Xo'p. Xo'p, buni ham bosh to'lov 30% bilan qilsa bo'laveradi. Hammasi bir xil bizada. Yarim puliga foizsiz. Hammada shunday. Mashinada turgan hamma mashinani bemalol yarim puliga minib ketsa bo'ladi. Shunday. Shunday do'stlar, 2 yilga foizsiz to'lov. Minimal 30% bilan kelib turib, mashinani bitta pasport evaziga olib chiqib ketasiz. Uzoq 1 soatning ichida rasmiylashtirib beraman. Bankdan muammosi yo'q. Ana endi hurmatli obunachilar, kelasiz. Sizlar uchun kassamiz shu yerdan, kassani ko'rdingizdek tirban. Har kuni har doimgidek ana kassamizda navbatda turishibdi. Kassaga ham kelasiz, sizga uzoqi 1 soat, yarim soat ichiga rasmiylashtirib berishadi. Mashinani o'zini umumiy 1 soat ichiga rasmiylashtirib, mashinani olib chiqib ketaverasiz. Gap yo'q aka, gap bo'lishi mumkin emas. Kia Buxoro do'stlar, nomerading xalq uchun skidka qilishda davom etmoqda. Navbatdagi modelimiz Kia Sorento. Bu yerda Kia Sorento yangi modeli 2024-yilgi yangi dizaynda. Aha. Ko'rinishi juda ham bejirim. Xo'p, ana endi buni ko'rinishi qarang. Oq rangi xohlasangiz, pepilli rangidan bor, xohlang qora rangidan. Siz istagan xohlagan rangingizdan hammasini olib beramiz. Bu muammosiz. Mashina jihozlangan. O'rtacha maksimal jihatda. Tepasiga qarang, tepa nima deyapti, tepa? Ehe, do'stlar, panoramli lukslarni kutyapti. Bitta ko'rasizlar. Ana endi Sorento modelimizni birinchi pozitsiyasidan boshlab, aha, 4-chi pozitsiyasigacha hammasi luk panoramada keladi. Gap yo'q, eng asosiysi. Birinchi pozitsiyasi ham panoramli. Birinchi pozitsiyadan boshlab, eng asosiysi tablo bilan monitor qo'shilgan, sqvoshnoy tablo deydi. Undan tashqari panoramada keladi. Va yo'q aka. Elektra o'rindiqlar hammasi elektra paketda bo'ladi. Abagrev tizimi bilan jihozlangan bezprovodnoy zaryadniklari, abagrev rul, parktronik oldi orqalari bor. Va undan tashqari polni privodda 4ta balon tortadigan. Birinchi pozitsiyamiz 5 kishilikdan boshlanadi. 586.900 narxlari. Aha. Salonning ichlari e'tibor bering, juda bejirim qilib ishlangan. Hammasi mebelni yog'ochdan, naturalni yog'ochdan qilingan, akvaprint. Kojalarimiz hammasi naturalni.
Vay maladez. Va orqada prezidentski shtorkalar bilan qancha xozlanadi? Mana sizlarga. Bitta ko'rib bahosini berasiz. Bitta parrachani ham bitta ochib ko'rsatib yuboring, ishonch hosil qilasiz. Aha, pastkan bu. Bittagina ko'tarib yuborasiz. Mana. Zavodskoy shtorka. Haqiqatan zavodskoy ekan bu. Shunday. Maladez aka, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas deganlar. Orqada e'tibor bering, strochkalar hammasi ruchno izdilar, qo'lda qilingan, kojalar sifati juda ham yaxshi. Gap yo'q. Mebellab shifka. Aka, buni sideniyalarida Abagrev, Abduv bormi shunda? Full pozitsiyalarda Abduv tizimi qo'shiladi. Ana endi birinchi, ikkinchi pozitsiyadan boshlab komfort pozitsiyalarimizdan boshlab hammasida Abagrev rejimi bilan keladi. Rajana, e'tibor bersangiz ana rulda i sideniyalarda Abagrev tizimi bilan jihozlangan. Gap yo'q aka. Nima bo'lishi mumkin emas deganlar. Bemol gazini bosaverasizlar akalarim, olib ketinglar. Xo'p, bunga ham xudo xolasa avtokredit o'sha halol leasing, foizsiz to'lovlar hammasi bor-a? Hammasi. Hammasi bor do'stlarim. Gap yo'q, mana. Bemol murojaat qilinglar do'stlar. Orqa tomonlar ukam deganlarga bu tomonda damkrat, pamkrat ham yo'q bor do'stlar. Hammasi bu hali nimasi ana? Oladigan bo'lsak, bunimiz 7 kishilik. Gap yo'q aka. 7 kishi uchun. Orqada oilalar yuradiganlar, sayohatni yaxshi ko'radiganlar uchun 7 kishilik modelimiz. Xohlang Karnival, xohlang Sorento. Hali undan tashqari sizlar uchun hali oilaviy yurishni yoqtiradiganlar, misol endi oilada ko'pchilik bo'ladiganlar uchun hali bitta nima deydi? Kichkinagina sekretimiz bor. Buni hali videoni desertiga. So'ngida. Oxiriga. Hammasini oxir aytib, hammasini juda chiroyli qilib, obzor qilib o'tamiz. Aka, bu avtomashinamizning narxi qanaqa? Bu narxi xo'sh boshlanadi 586.900.000 dan boshlanadi. Xo'p. 5 kishilik modelimiz, ana endi bu 6 kishiligi hozir 604.000.000. Gap yo'q aka. Gap bo'lishi mumkin. Istagan rangingizdan bor. Aha. Shunday kelasiz, xohlagan vaqtingizda. Istasangiz qo'ng'iroq qilib ham shartnoma olib, o'zingiz yashab turgan hududdan to'lov qilib, kelib mashinani olib ketish imkoniyati bor. Imkoniyat darajasida harakat qilamiz, hurmatli obunachilar, sizlarga mashinani yetkazib berishga. Agarki joyingizda mashinani yetkazib bera olmagan taqdirimizda ham bo'ladigan bo'lsa, imkoniyat endi bo'lib qoladi. Vaqt bo'ladi yoki nimadir, endi baribir texnik savollarga ko'ra o'zingiz tushunasiz. Imkoniyat darajasida yetkazib beramiz, yetkazib bera olmagan taqdirimizda ham o'zingiz kelib, ishonch hosil qilib Kia Bukhara saloniga kelib, atmosferani ko'rib, o'zingiz baho berasiz va bu narsaga ishonch hosil qilib, shu yerdan mashinani bor yo'g'i atigi 1 soatning ichida rasmiylashtirib, bitta pasport evaziga mashinani olib chiqib ketaverish imkoniyatiga egasiz. Gap yo'q. Endi aka ko'pchilik so'rayapti, qayerga borsak avtosalonlarda imkoniyat shu Kia da deyapti. Bonuslar bormi deganlarga nima deymiz aka? Ixchamgina qilib aytib o'taman. Barcha modellarimizni kelasiz. Asosiysi to'lov tartiblarimiz qarang. Xohlang naqd pul yoki avtokredit asosida bo'ladigan bo'lsa, tegishli chegirmalar asosida xarid qilasiz. Barcha avtomobillarimizda chegirmalar mavjud. Chegirmalar asosida xarid qilib ketasiz. Gap yo'q. Chegirmalar qarang, sizni juda ham xursand qiladigan chegirmalar. Bu shunchaki chegirma emas. Bu chegirmalarni kelganingizda o'zingiz xarid qilib, bunga ishonch hosil qilasiz. Gap yo'q. Gap so'z yo'q. Olajon, assalomu alaykum. Qaysi mashina yoqyapti sizga? Shuni ko'ryapsizmi? Gap yo'q. Mana onajonlar ham mash etta jiganlar. Keyingi modelimiz. Mahmudjon aka, qarang, bizani o'zimizni hamyurtlarimizni o'zini sevimli mashinasi, sevimli modelidan Sportage. Ana Sportage modelimizni mash etga to'xtab turing. Bitta odamlar ko'rsatib qo'y, qanaqa mana do'stlar. Mana xaridorlar hammasi mash etda. Hamma jiganlar shu yerda ko'rib turganlardek mana. Akalar, xalq shu yerda xudo xolasa, sizlar ham kiringlar akalar, hammaga nasib qilsin. Inshaalloh sizlarga ham chotki qilib mashinalarni qilamiz jigarlari. Tak. Gap yo'q aka, bu yerda ana kelishsin ana. Mijozlarimizga xizmat ko'rsatilyapti, menejerlarimiz bu yerda tinimsiz xizmat ko'rsatishadi. Bu yerda yana undan tashqari bizda servis xizmatimiz mavjud. Ko'rib turganingizdek, servis xizmatimiz ham sizda haftaning 7 kunida dam olish kunisiz. Dam olish kunisiz. Endi 24 soat demaymiz. Sizga ertalab soat 9:00 dan kechki vaqt 20:00 gacha, dushanbadan jumagacha, shanba, yakshanba kunlari ertalab soat 9:00 dan kechki vaqt 19:00 gacha salon menejerlari va undan tashqari servis xizmatimiz sizga xizmat ko'rsatib o'tadi. Gap bo'lishi mumkin. Ana endi o'sha sizni chala qolgan gapimizdan davom ettiramiz. Hurmatli obunachilar, qarang, o'sha siz kutgan Sportage modelimizning X-Line pozitsiyasi. Buni asosiysi bu modelimizni ko'pchilik zakaz qilib, asosiy ko'p kutishadi. Kia Bukhara'da naliçide bor. Kelasiz, bitta pasport evaziga 300% boshlang'ich to'lov bilan mashinani xarid qilib, 1 soat evaziga olib chiqish imkoniyatiga egasiz. Gap yo'q aka. Ana, X-Line variantimiz.
Sanki full pozisyamız. X'lerin pozisyası. Merhaba, Mahmut Can Aka. Gap bo'lishi mumkinmas. Buni qanaqa funksiyalari bor aka? Komfort tomonlama. Полный фу вариант. Полный фу вариант. Топ. Полосу держания. Слепой зона. Абдув обогрессивление. Спортеж вариантымызда X-line позициясыны хам юртларымыз, обурначыларымыз өз билишады. Бу нерсе хакыда нима дейди? Бир кандайдыр кошумча кылыш жок, нимадыр айтып өтүш шарт эмес, чүнки бу нерсени оддияна салонда өзүн битте көрсөтүп, өзүңүздү максат түшүнүп болушады. Достор, Barcha-barchaga inshaalloh nasib qilsin bitta niyat qilib qo'ylar akalarim. Inshaalloh bizga ham bersin akalar mana sizlarda qatoylarda hammaga bersin. Ko'ringlarcha akalar xudo xolasi. Full variantidan sizlarga va panoramali look ko'pchilik biladi ajgallar. Orqaga mana bunaqa tonirovkalar ham qilingan do'stlar. Salonlarimizni ham bitta ko'rib bo'lmasini berdi. Gap bo'lishi mumkin. Mashinamiz top variantda 19 diska balon, panorama va shaybada. Ko'rib turganingizdek, shlashoy tablo, kontrol palasa, udirjan distansiya. Hamma narsalar bilan, barcha qulayliklar bilan jihozlangan. Gap yo'q aka. Pulichi aka buni puli. 574 million 900 mashinaning narxi. Aha. Kelasiz, bor yo'g'i 300% o'sha boshlang'ich to'lov evaziga xarid qilish imkoniyati mavjud. Bittagina atiga, bitta pasport evaziga. Atiga do'stlar, bitta pasport evaziga. Mana sizlarga bemalol ko'rib turganlardek, jigarlar xalq uchun. Yo'qda 50% oldindan to'lov qilsanglar akalar 2 yilga foizsiz oymoy uzvorishga 12 viloyatga murojaat qilasiz. Aytilgan rang, aytilgan pozitsiyasi deganlar. Like bosib qo'yishdan chiqmasin. Rahmat aka. Ana endi bitta narsa qarang. Bu model haqida qisqacha ma'lumot keyin batafsil berib o'tamiz. Keyingi modelimizga e'tiborni qarataylik. Xo'p, xo'p, xo'p. Ana endi qarang, Serato modelimizni. Hali buni ko'pchilik kutgan edi. Kia Serato do'stlar. Xo'p aka. Bittagina narxini ko'rsatib o'tamiz. 374 dan 900 bor yo'q. Ana endi. Shunda Serato modelimizni qarang, sensatsiya Kia Buxoradan 2 litrli gabyomi? Gap yo'q aka. 152 ta ovut kuchi 2 litrli gabyomda. Serato modeli. Gap so'z yo'q aka. Jigarlar, Kia Buxoroda birinchilardan bitta ko'rib bahosini berasizlar do'stlarim. Ot kuchi akalar ko'rib turgan motor abomlarini ham ko'ryapsizlar jigarlar. 152 ta ovut kuchidan iborat luklik varianti. Aha, 152 ta o't kuchidan iborat. Keling, salonda o'zingiz bir tomosha qilib baho bering. Barcha qulayliklarga ega, barcha jihozlari bilan asosiysi qilingan. Undan tashqari, bitta narsasiga e'tiboringizni qaratishni so'rayman. Chunki bizda ob-havo, klimat jihatdan biz mo'tadil, issiq bo'lganligimiz uchun qarang-da. Bunisiga nima deysiz? Ya'ni do'stlar, materialli varianti kojadan ko'ra ana sizlarga. Bu varianti bizda aynan Buxoro, Xorazm, misol Xiva, Samarqand, bizda Qashqadaryo, Surxondaryo asosiysi respublikamizni bir 7 ta 8 ta viloyatlarida juda issiq bo'lganligi uchun bizga juda qulay keladi. Ana endi qarang, hurmatli obunachilar, buni koja qilish yoki bunda kojani chiqov qildirish boshqa qilish muammo emas. Asosiysi ana bu holatda kelishi. Tushunarli. Chunki boshqa modellarimizga e'tibor bergan bo'lsangiz, hammasi koja salon. To'g'ri aytasiz. Lekin bizda ana bunaqa holatda kelishi bu kamdan-kam uchraydi. Boshqa hamma qulayliklarga ega tablolarimiz ko'rib turganingizdek, sportivni rullar hammasi, klimat kontrol, cruise kontrol va undan tashqari bezprovodnoy zaryadnik bilan jihozlangan 2 litrlik. Eng asosiysi lukli varianti. Mana do'stlar. Gap yo'q aka. O'sha siz kutgan katta bolalarning mashinasini sindiradigan, choyini ichirib beradigan, Toshkentlarga aytishadi-yu, choyini ichirib yuboradi degan mashina, ana Kia Buxoroda siz kutgan 152 ta o't kuchi man degan mashinangizni damini beradi. Gap bo'lishi mumkin emas aka. Jigarlar, bitta ko'rasizlar, bahosini berasizlar o'zingiz. Inshaalloh nasib qilsin hamma hammalarga kelar. Videoning o'rtasida beriladigan savollardan aka, garantiya masalasi o'zbek xalqini qiziqtiradigan zapchast masalasi, garantiya masalasi haqida ham bir to'xtalib o'ting. Biroz oldin aytib o'tganimdek, ko'rsatib o'tdik, servis xizmatiga kelasiz, hurmatli obunachilar, hurmatli mijozlar. Sizlarga batafsil hammasini to'liq tushuntirib, hammasini aytib o'tishadi. Men sizga qisqacha ma'lumot berib o'taman. 5 yil garantiya mashinamiz hammasiga. Hammasiga, barcha modellarimizga 5 yil garantiya va 150 ming probeg beriladi. Undan tashqari barcha ehtiyot qismlariga, qayeriga qanday garantiyalar bor, hammasini sizga servis xizmatimiz barchasini batafsil tushuntirib o'tadi. Aha, nomerlarga bemalol do'stlar murojaat qilsa, qoldirilgan telefon raqamlarga bog'lanib bemalol so'rab bilib olishingiz mumkin. Aka, buni ham 50% ni to'lasa, bitta pasportga bemalol oymoy foizsiz.
foizsiz ketaveradi. 40 foizi bilan 0 foizni olib chiqish imkoniyati bor. Qancha bilan? Boshlang'ich 40 foizini berib turib, 0 foizga olib chiqish imkoniyati bor. Do'stlar, 40 foizini berasizlar, 0 foizga oy-moy to'lovga olib ketasizlar 2 yil muddatga bitta pasportga. Yosh chegarasi qanaqa shundaki? Qo'yish, endi bankni sistemasi bo'yicha aytadigan bo'lsak, 21 yoshgacha. 21 yoshgacha. 21 yoshga to'ylgan bo'lsalar, bank bemalol kredit chiqartirib, rasmiylashtirib beradi. Gap bo'ldi. Mahmudjon aka, o'sha barchani e'tiborini qozongan, barchani qiziqtirgan va shov-shuvga ega bo'lgan ko'pgina O'zbekiston shov-shuvlarini o'ziga jalb qilgan modelimiz Sanet modeli. Aha, 199 million 900 dan boshlanadi birinchi pozitsiyamiz, ikkinchi pozitsiyamiz 223 million va sami full varianti, luklik variantimiz, prestij modelimiz 249 million 900. Keling, Mahmudjon aka, buni masalan salonni ichlari bilan bir batafsil tushuntirib o'taman. 1.5 motorli, 115 ta o't kuchidan iborat luklik varianti. Aha. Chiqurlar, sideniylar hammasi koja, bezprovodniy zaryadli, klimat kontrol, asosiysi cruise control, multimedia sistemamiz sensor bo'ladi, elektronli tablo. Bundan tashqari abduv sistema bilan jihozlangan va eng qulayligi yana bir narsasi, bunda yo'l tanlash xususiyatiga ega. Yo'g'i, bu tarafdan keling, men sizga ko'rsataman. Jigarlar, bitta ko'ramiz hozir sizlarga, hozir akam bilan birgalikda. Tak, ko'rib bahosini berasizlar. Xo'p. Mahmudjon aka, qarang. Ana bu yerda drive degan narsa bor i traction. Xo'p. Ana endi bu narsalar hammasi obunachilar, hurmatli mijozlar, mashinani to'lov qilganingizdan keyin kelganingizda, xudo xohlasa, inshaalloh mashina olib chiqayotgan vaqtingizda sizga hammasini batafsil to'liq tushuntirib beramiz. Xo'p. Bu narsani qanday ishlashini, nimalarini. Qarang, eng qizig'i shundaki, bu mashinamiz o'zi oldi torta degan bo'lsa ham, yo'l tanlash qobiliyatiga ega. Xo'p. Xohlang loyda, xohlang qorida, xohlang qumda bemalol harakatlana oladi. Undan tashqari 3 ta rejimda harakatlanadi: sport, normal, eko. Gap yo'q. Rejimlarida. Sizning abagrefi bor. Sizning abagrefi yo'q, bunda obduf bor. Obduf bor. Sovutadi. Yaxtakini. Shunda obduf faqat oldi ikkitaga, to'g'rimi? Shunday. Faqat oldida. Yana qanaqa funksiyalari bor aka? Qisqacha ma'lumot beraveray. Klimat kontrol, cruise control bilan jihozlangan avtomat korobka tiptronik. Slipoy zonasichi bormi yo'q? Slipoy zona yo'q. Bunda slipoy zona shart emas aka. Palasachi, palaso derjani. Yo'q bunda. Yo'q. Bu O'zbekiston uchun chiqarilgan. Jigarimizda palasani o'zi yo'qligi uchun bizda endi shart emas. Gap yo'q. Qarang, Mahmudjon aka, bitta narsasi shunda qiziqki, qarang. Mashinamizning rasxodi ko'pchilikni qiziqtiradi-da. Bor yo'q 6 litr rasxod bilan trassaga 4 ta. Agar benzin yaxshi benzin soladigan bo'lsangiz agar 3.5, 3.2 litrgacha tashlash ehtimoli bor. Dalligan. Ha. Hazlash menga. Men rus aytaman. 3.5, 3.2 litr bilan. Shunda. Do'stlar, mana sizlarga yangiligi. Baxtiyor aka aytayapti do'stlar, 3.5, 3.2 litr bilan ushbu avtomashina Dalnida harakat qilsalar bo'laveradi. Va qaysi markaligi haqida ham ma'lumot berib qo'ying. Sanet. Yo'q, benzin qanaqa marka minish tush kerak. Bizda benzin tanlanmaydi. Saysan ham qo'yaveradi. Bizda benzin tanlanmaydi. Hazlash menga. Faqatgina kelasiz, xohlang gaz, xohlang benzin, xohlang metan, xohlang propan. Muammosiz. Любой bitta modelingizga 100% gazda harakatlana oladi. Undan tashqari 80 benzinda. Bizda benzin tanlash yo'q. Do'stlar, murojaat qilasizlar. Mana sizlarga Camry Scout haqiqiy o'zbek xalqi uchun, lekin gabaritda, komfort jihatida bemalol J mashinalarini ortda qoldiradigan Kia Sonet. Yana qanaqa ranglari bor buni aka? Buni xohlagan rangingizda. Xohlagan rangi bu. Qora, oq, do'stlar. Kamalakda 7 xil rang bo'ladigan bo'lsa, 7 xil rangdan barchasi mavjud. Gap yo'q aka. Gap so'z yo'q. Jigarlar, eshitdinglar? Mana sizlarga bemalol murojaat qilib, 295 litr yukxona sig'imi, undan tashqari Euro standart o'zini diskovalondan. Endi bular Euro diskada keladi. Gap yo'q aka. Bo'laveradi. Endi Euro diska deganim, e'tiboringizni qarasiz xohlayman. Bizlarda qayerdagi dakatka emaslar. Ingichka baloncha bor-ku. 20 bilan yurib, 40 km/soat. Tak, hali mali bu ikkini singar. Bizada unaqa emas. Bizada hammasi realni bo'ladi. Gap yo'q aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi do'stlar, diskalar ham o'sha aytilgandek zavodskoy, mana balonlarni ham qo'yinglar. Aka, xadovoy chasti ko'pchilikka qiziqda, buni xadovoy sistemasi qanaqa deb so'raganlarga aka. Bular nezavisimiy, много рычажный bo'ladi. Hammasida 4 tala balon ham, bular o'ziga o'zi ishlaydi. Hammasi nezavisimiy, Macpherson turadi bularda. Gap yo'q aka. Gap so'z yo'q. Jigarlar, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Eng arzoni necha puldan boshlanyapti? 200 million. 200 milliondan do'stlar, bu eng fulla ko'rsatganimiz. Shunday. 249 million evaziga bitta pasport evaziga mashina olib chiqib haydab ketasiz.
60 million. Bo'l yo'q, 60 million dollarga qancha bo'ladi, aka? Ha? Dollarga qancha bo'ladi? 5200, 5300 dollar atrofi bo'ladi. Voy, mana do'stlar. 5000 dollar. Obshi xarajatlari hammasi endi sami qimmati bilan aytadigan bo'lsak, 6000 dollar evaziga kelib turib, mashinani xarid qilib olib ketaverasiz. 6000 dollar evaziga bitta pasportdan Kia Buxorodan do'stlar sindiradigan aksiya. Mana xalq kutgan gunjiganlar bitta pasport qilib ketasizlar va 2 yilga foizi yo'q. Shunaqami aka? Foizsiz bo'ladimi shunday? Foizsiz ham hal qilamiz. Foizsiz ham do'stlar hal qilamiz, bemalol murojaat qilasizlar. Keyingisi aka, qaysi modelimiz bor? Mana endi o'sha boshida u, esizda bo'lsa, Sorrentoni aytib o'tgandim. Aha. Bizda kichkinagina sirimiz bor degandim, shu sirdan ozginchasini qo'shib qo'yamiz. Desert degani shunda bu? Shunda. Hali desert hali oldinda. Yo'q-ku, do'stlar. Hali desertgacha boramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rib bahosini berasizlar akalar. Bu model qanaqa model bo'ldi aka endi? Bitta ko'rishsin, bitta ko'rishsin, bu nima deyapti? Bu nima deyapti? Turbo, turbo uchiradiganidan aka. Ana o'sha siz kutadigan turbo modellaridan yana biri Karenz modelimizning turbosi. Aha. Gap yo'q aka. Atigi boshlang'ich narxi Karenzlarimizni bor yo'q 299 million 400 dan boshlanadi. Xo'p. Ana do'stlar. Ana endi turbo modelimiz xush. 150 ta o't kuchiga ega. Xo'p. O'sha siz yo'lda siz xohlagan emotsiyani bera oladigan. Ya'ni salonga bitta o'taylik-da. Ahmadjon aka. Mana do'stlar. Bemalol ko'rib bahosini berasizlar. Yeh, malade, salon vashi yo'q aka. Kelib ichkarini tushirib bering. Gap yo'q. Oilaviy yurishni yaxshi ko'radiganlar uchun 6 kishilik Karenz modeli. Aha. Turbina motorda. 150 ta o't kuchidan iborat. Mana do'stlar. Marhamat. Gap bo'lsa. Barcha qulayliklarga ega. Abdus abagrev bunda ham xuddi aytib o'tgandek yo'l tanlash xususiyatlariga ega. Aka, bo'yingiz nechasi? 2. 2. Aha. Vazningiz nechchi? Manimi? Ha. 70-75 bo'lsa kerak. 70-75. Lekin do'stlar ko'rayotgan bo'lsa 2 metr bo'y bilan ham Baxtiyor akam normal mana. Boshda ekan yo'q. Dalsi 20 cm joy oshib qolyapti. Demoqchi bo'lganim, o'zlarni bemalol komfort hissalar bo'ladi. Ikkita orqaga menimcha 3ta sig'ish ham bo'ladi. Bitta bemalol ko'rsatamiz. Qani aka, orqaga ham o'tiringchi bitta. Mana do'stlar, orqa tomonlarini ham bitta qo'yinglar. Gap bo'lishi mumkin bo'lsa aka. Ustana o'tiradiganlari bor, spinkalar. Polni podgalovniklar hammasi. Gap yo'q aka. Bemalol ko'rib akalar bahosini berasizlar jigarlarim. Gap bo'lishi mumkin emas. Orqa tomonlarda ham nimalar bor? Podstakanchik, podstakanlik bor, deflektorlar bor bu yerda i USB portlar bilan jihozlangan. Barcha qulaylik. Eng asosiysi deflektor, kondisioner, pechka hammasi o'zingizda. Har birta yo'lovchi uchun bittadan oddiy. Gap yo'q. Mashina zo'r chiqibdi. Va do'stlar, kak samolyot singar ekanda, aka, bitta gapiring edi, Baxtiyor aka, nima bo'lyapti, aka? Ana endi buni qulaylik. Samolyot, samolyot. Buni qulaylik o'tadigan bo'lsak, kimdir Boeing samolyotiga uchgandir, kimdir uchmaganlar bor. Sizdan qarang, shunchaki bilet olib Rossiyaga borib ishlab kelaman, samolyotga uchish uchun deydiganlar uchun, siz uchun bilet xarid qilish shart emas. Kiya Buxorodan kelib, bittagina kelib, Karenz modelini xarid qiling. Siz doim samolyotda uchasiz aka, bepul. Gap yo'q. Atigi bittagina gazni qo'yib olib, 6 litr bilan turbina motorida 6 litr bilan bor yo'g'i shaharning ichida siz ertadan kechgacha o'zingiz xohlagancha 24 soat samolyotda uchish imkoniyatiga egasiz. Gap bo'lishi mumkin. Samolyot shaxsiy o'zingizniki bo'ladi. Ana shu samolyot modelimiz Karenz. Marhamat, hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari yana bitta muhim jihatini aytib o'taman. Xuddi Sorrentoda ko'rsatganimdek, bunisiga nima deysiz? Wow! Zavodskoy shtorka, prezidentskiy shtorkalar bilan jihozlangan va undan tashqari podsvetka salon. Wow. Salondan ana yuguradigan polni podsvetka chiroqlari bilan jihozlangan. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar, tepada luklari bilan va aytilgandek old salon umuman boshqa dunyo jiganlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Keling endi salonni oldini tushuntirib o'tamiz. Gap yo'q aka, men mana shu yerda o'tiraman, obunachilarga yaxshi ko'rinadi aka. Mana do'stlar, oldilarini ham bitib ko'ramiz va bu yerda o'sha konditsionerlarda yoki pechkaning upravleniyasi orqa tomon uchun do'stlar maxsus. Xo'p, Mahmudjon aka qarang. Hurmatli obunachilar, yana bitta muhim jihatini aytib o'taman. Bu modelimizda ko'pchilik endi bizada baribir qiziqishadi, akustikasi qanday, nima qanday deganlar uchun. Aha. Bose kolonka hammasi 7 ta dinamika bilan jihozlangan. Subwoofer kolonka bilan ves krugovoy. Subwoofer asosiysi bu yerda va orqada. Mana do'stlar, orqa tomonlarda. Gap yo'q aka. Ana endi
Bundan taşkarı bize de kudu aytıp ötkenimdeki gül tanlaş küsusiyatı geyge ve bez provadını zeryatnik. Hoş, istiş, soğutiş ve parktronik. Bundan taşkarı klimit kontrol, multimedya sisteması, polni sensör, elektronli tablo bulan çıxozlangan. Ne yapıyorlar? Markamat. Avtomat karobka tiptronik. Siz için bunda orta kanda yana kolaylık gerek. Tepada lük böse, haması böse. Ne yapıyor? Kayerge boruş gerek. Bu maşinan o gandan keyin nema kılaymaz. Maşina bulan kayerge kitamız deyiş gerek. Ne yapsız? Tamam moşun bulan. Kayra boramız bu koroçası gayta diyor. Kayerge boramız. Kayra kettik. Bu moşun oluş gerek. Aytkanımda uçuş gerek. Tamam. Zor ha ki. Menge en yokkan tamamen şu Boeing samolyot singarı dostlarım ayette. O kat yeep ket orası. Mazak ketiz. Ana indi taran en asosiyisi narkiga keledigen bölsek. 299 milyon 900'dan boşanadı. Var yok. Karenz modellerimiz. Hoş. Özü 4 pozisyonumuz var. Karenz modelimizde birinci pozisyonumuz 300 milyon. Üçe 299 milyon 900. İkinci pozisyonumuz 320 milyon. Hoş. Üçüncü pozisyonumuz var. Bu ham polno full variantı. Haması böyle. 374 milyon 900 ve Samet Turbo modelimiz var. 400 milyonunu taşkil kıladı. Ne yapıyorlar? 399 milyon 900. Keling, xarid qiling, ko'ring, tabingizga o'tirsa marhamat. Ana endi asosiysi bular benzin tanlamaydi. Undan tashqari yana bir muhim jihati. Mahmudjon aka, bular bir nechtasi bo'ldi. 100% gazda harakatlanadi. 100% propan o'rnatasiz, 100% gazda harakatlanadi. Benzinni rasotsiz emas. Benzin rasotsiz emas. Yo'q. Daje tipalikka chiqqanda ham mashina kuchangan taqdirda ham 100% gazda. Gap-gap, 100% gazda. 100% gazda harakatlanadi. Hala desam ha? Gap yok aka. Turbina motor 100% gazda. Rasxod bor yo'g'i 6 litr. Shaharni ichida, trassada 4,5 litr. Hazlashmay aka, siz. O, aka. Baxtiyor aka, bugun ova yomon katta gapirib boryapsiz aka, aytib qo'y, Kia salonda turib olib. Yana bitta qaytarib yuboring, qancha rasxodi buni? 6 litr shaharni ichida, trassada 4 litr. Do'stlar, mana sizlarga Krasover. Shu haybatiga do'stlar, shu gabaritiga do'stlar, shuncha odamni o'zini bag'riga olishiga nisbatan, lekin katta trassada, ya'niki dalniy yo'lda turu 2 litr rasxod qiladi. Yana bitta plus tomoni, bunga propan qo'ysanglar, agar do'stlar, pokoleniya propan bo'ladi, faqat gazni o'ziga harakatlanadi 100% do'stlar, ya'ni propan gazni o'ziga. Haliki o'zimiz GM mashinalariga o'xshab tepalikka chiqqanda rasxod qo'shilib, davrini ko'tarilganda 70 ga 30, 80 ga 20 bo'ldi, uzamonlar tugadi. 100% gazda harakatlanadigan mashinalar keldi o'zimizda. Eng asosiysi, men sizga aytaman degan edim, ana endi ko'rib turganingizdek K5 kutib oling. K5 24. Do'stlar, Kia K5 bitta ko'ramiz hozir sizlarga obzorchalarini jigarlar. Eng asosiysi sizni e'tiboringizni jalb qiladigan narsa o'sha siz kutgan sensatsiya. Marhamat, bitta ko'rishsin, Mahmudjon aka. Voy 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 jigarlar turbo g'urillatib yuraverasizlar. Nechta ot kuchi aka bu? 240 ta ot kuchidan iborat. 240 ta ot kuchi. 240 ta ot kuchi. Mana do'stlar, 240 ta ot kuchiga aka, rasxodini aytaymi, aytmaymi? Ayting aka. Ayting, sindirishga aka. 2 turbo 240 ot kuchidan iborat, bor yo'g'i rasxodi shaharni ichida 6.2 litrni tashkil qiladi. Trassada 4.5, 4.5 litrni tashkil qiladi. Marhamat. Shunda propanga ham xuddi shunaqa rasxod qiladimi? Qanaqa rasxod qiladi aka? 100% gazda harakatlanadi. Benzin tanlash yo'q bizda. Benzin tanlash yo'q. Benzin tanlash yo'q. Benzin tanlasa kerak, motor turbo yoki? 80 qo'yaveriladi. 91. 91. 91 dan yuqori. 91 dan yuqori do'stlar. Mana, menga ishonmaydiganlar uchun zavoddan keladigan o'zida keling, birkasi bo'ladi. Hozir men sizga birkasi bilan tanishtirib o'taman. Ajon, mana 87 plus euro varianti o'zida keladigan 91 benzin. Gap yo'q aka. Bizda 95, 96, sizda eko benzin solish kerak. Unaqa narsa yo'q bizda, Mahmudjon aka. Gap yo'q. Oldin bular atmosferniy bo'lganda shuna to'g'rimi? Atmosferniy. Atmosferni anaydi turbina, rasxod yana ham ekonomichni. Undan tashqari bor yo'g'i 6 litr rasxod. O'rtacha deylik, 6 litr rasxod bilan siz shaharning ichida bemalol xohlagan joyingizga borasiz. Obunachilar, 2 litrlik 240 ta ot kuchi bilan 6 litr rasxod shaharning ichida, bu sensatsiya bu. Kimdir uchun bu nimadir, lekin bu men uchun vaqti boshqa dunyo. Keling, Mahmudjon aka salonni ichi bilan tanishtirib o'tamiz. Gap so'z yo'q aka, yorvordingiz bugun ham, Baxtiyor aka. Ana bismillah. Atmosfera nima deyapti aka?
Atmosfera bomba deyapti aka, panoramli look. Kafesh 2024. O'sha siz kutgan sensatsiya, koreyский variant. Bu hop, hop. Bu model faqatgina Koreyaning o'zi uchun chiqarilgan edi 2021 yildan boshlab. Ana, o'sha siz kutgan shaybada. Buni 2021 yilda Koreyaning Kia o'sha brendini prezidenti, vitse-prezidenti Kia salon o'sha nimasi zavodini vitse-prezidenti tomoniga savol tashlangan edi boshqa davlatlardan. Nima uchun asosan Kia K5 splashnoy tabloda va shaybada chet davlatlarga chiqarilmaydi deganda, bu faqatgina o'zimizni xalqimiz uchun, boshqa davlat uchun chiqarilmaydi degan edi. Hurmatli obunachilar, kutib oling 2024 yilda Kia K5 birinchisi Buxoroda. O'zbekistonda. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekistonda. Faqat Buxoroda. Kia Buxoroda birinchi Kia K5. Yo'q aka, rekord, rekord. 2 litrlik turbina motor, 240 ta o'tkizgichdan iborat. Siz o'sha kutgan elektronli tablo splashnoy va shaybada elektronli selektor. Nima deyapti tepa panorama? Yorvordiz deyapti aka, yorvordiz. Birinchi pozitsiyamiz. Ana endi Mahmudjon aka qarang, buni narxlarga e'tibor beradigan bo'lsa 379 million 900 atiga bor yo'g'i 1.5 turbina motorimiz boshlanadi. Lukli varianti. Xo'p, mana do'stlar. 379 millionda lukli varianti. Bizda K5da lukli variant bo'lmagan, birinchi pozitsiyada. Ikkinchi pozitsiyadan boshlab bizda 1.5 turbodan 5 ta pozitsiyasi bor. Hammasi panoramada. 2 turbo, hammasi panorama. Hurmatli obunachilar, panorama minadigan K5 keldi. Ana endi K5ning panoramasini ochib qo'y, maza qilib yuradigan damlar keldi. Keling, Kia Buxoradan men siz uchun mashinalarimiz tayyor, kelasiz, bor yo'g'i 300% boshlang'ich to'lov evaziga, bitta pasport evaziga K5 xarid qiling. K5larimiz nalichida kelasiz. Endi shu mashina 30% dollarga hisoblab beringchi, hamma yo'q ichida, aka. Shuni o'zini. Shuni o'zini hisoblang. Xo'p. Buxorolilar bormi do'stlar? Kommentariyaga yozinglar, poytaxtda yo'q, Toshkentda yo'q, Andijonda yo'q, Farg'onada yo'q do'stlar, Jizzaxda yo'q. Faqatgina faqat Buxoroni o'zida sizlarga Kia K5 ni yangi full variantidan jigarlar 240 ta ot kuchi, lekin rasxoti jigarlar. Siz bilan biz tushimizga ham kirib chiqmagan jigarlar. Nima bo'ldi Baxtiyor aka? Mahmudjon aka, bitta oldin ashyo bu tarafdan kelsangiz, men sizga ko'rsatib beraman. Bo'ldi gap yo'q aka. Akalar, qop-qorasidan turibdi, xohlagan variantlardan bor. Mahmudjon kanali obunachilari, layklarni ko'paytirsizlar, bundan ham bombalarini ko'rsatamiz sizlarga. Xo'p aka. Mahmudjon aka, qarang. Ana endi hozir o'zim o'tirgan 2 litrlik turbina motorimizning birinchi pozitsiyasi. Narxini hisoblaymiz. Xo'p. Qarang endi 499 million 900 mashinaning narxi. Xo'p. O'zini qo'yish. Shundan bor yo'g'i minus qilaman 300% mashinaning tan narxi miqdorida. Aha. 3 hozir. Xo'p, mashinadan minus qilamiz 300% ni. 150 million ko'rib turganingizdek bor yo'g'i. Ana bu qolgani hammasi siz uchun avtokredit 5 yilgacha. 5 yilgacha. 5 yilgacha. Bitta pasportga. Bitta pasport evaziga bemalol kelasiz. Sprav ham prav kerak emas. Bu 2 turbo. Bu hali eng qimmati bu. Bizada eng boshlang'ich summamiz, minimal summamiz boshlanadi bor yo'g'i 379 million 900 dan. Hurmatli obunachilar. 900 dan boshlanadi. Gap yo'q aka. Mana do'stlar, yangilik respublika bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha bitta yedini bo'lib turgan Kia Buxoroda jigarlar. Qizili, oqi, qorasi, istagan rangingizdan, xohlagan rangingizdan siz uchun mashinalar tayyor. Kelasiz, bitta pasportingizga topshirib, mashinani minib ketasiz. Gap yo'q aka, gap bo'lishi mumkin emas jigarlar. Murojaat qilib, aloqaga chiqib, mashinani olib ketasizlar, garantiyalari bor ekan deyapti. Telefon qilinglar. Mashinada hamma akamiz va ko'rib turgan ushbu avtomashinalar hammasi 50% bosh to'lov bilan jigarlar. 2 yilga bitta pasportga oy-moy foizsiz uzib olishga gaplashamiz jigarlar. Barcha modellarimiz, istagan modelingizni xarid qiling. Siz uchun servis tomonidan qarang. Dvigatel va korobka uchun 5 yil garantiya. Undan tashqari 150 000 probeg garantiya beriladi. Hurmatli obunachilar, agar Mahmudjon kanalidan keladigan bo'lsangiz, shaxsan o'zimga kelib uchrashing. Siz uchun servis xizmatini butkul bepul qilib beraman. Gap yo'q. Butkul, bu butkul degani ketoradi ya. Cheksiz. Cheksiz. Oxiri yo'q degani. Beshta oling brat, addushi. Mashinalarga jigarlar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bemalol aloqaga. Faqatgina Kia Buxoradan sizlar uchun, hurmatli obunachilar, Kia Buxoradan faqatgina siz endi bittagina K5 uchun turbina yoki bu emas model. Siz Kia Buxoradan ozgina emas, qisqa emas. Ko'prog'ini, ko'prog'ini va yanada ko'prog'ini kutib qoling. Sizlar uchun bundanda ko'proq chegirmalar va barcha qulayliklar mavjud bo'ladi. Ana endi viloyatdagi
qo'yish obunachilarimiz uchun, xaridorlar uchun bitta qulay tomoni bor. Qarang, agar Mahmudjon kanaldan kelishsa, любой bo'ladigan soat 5, kechki vaqt 5. Bizda banklar ishlamaydi. Bank yopiladi. Buna qopayda endi respublika bo'ylab inkolna darajasida o'zimiz borib soat 6 gacha kechki vaqt to'lovlarni qilib mashinani chiqarib berishga harakat qilamiz. Bu faqatgina Kiya Buxorodan qilinadigan narsa. Ana endi undan tashqari agar soat 6 ga kelib biz kech qoldik deganlar uchun siz uchun hali xavotirlanishga o'rin yo'q. Siz kelasiz, Kiya Buxoro tomonidan shaxsan bepul yotoqxona bilan ta'minlanasiz. Mehmonxonadan yeb ichishlari hammasi ichida, sizda bankni xizmatlari hammasi qilib beriladi va bepul yotoqxona bilan ta'minlanasiz. Faqatgina Kiya Buxorodan. Aka sindirib yubordingiz o'zingizni. Buxoro Kiyani boshqa viloyatlarga nisbatan vaqtli imkoniyatlar yaratib beryapti o'sa. Baxtiyor aka, gasnitsalarni ham cho'zgina, qisqa, kichkina emas. Bizdan faqatgina ko'pini va ko'prog'ini kutasiz. Sizlar uchun barcha qulayliklar, barcha mijozlar uchun. Kiya Buxorodan. Bunaqasi bo'lmagan, hurmatli vatandoshlar, Buxorolilar bormi? Kommentariyada yozib qo'yinglar Buxoro nomeringizni deb va boshqa viloyatdagilar ham bemalol kelsanglar, Baxtiyor aka shaxsan o'zlari xizmatlaringizda ikki qo'li mashinada ko'ksida gasnitsa, choy, poy, obed do'stlar, servis xizmatlarini aytmasa ham bo'laveradi. Yana bitta kulminatsion nuqtaga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ushbu Kia K5 ni turbo 240 ta ot kuchi deyapsa, 240 ta ot kuchi. Full varianti O'zbekiston bo'yicha hozircha faqat Buxoroda, Kiya Buxoroda. Shunga ham bitta do'stlar e'tibor berib qo'yasizlar. Daje poytaxtda ham yo'q deyapsiz? Poytaxtda yo'q. Gap yo'q aka, markazda yo'q, lekin Buxoroda bor. Birinchisi Buxoroda. Yorvordinglar aka? Koreyskiy variant, shaybada o'sha siz kutgan splashnoy tablo, elektronli tabloda shaybali panoramali. Birinchi pozitsiyasidan boshlab luklik varianti, ikkinchi pozitsiyadan boshlab pulni hammasi 8-inchi pozitsiyagacha panoramada keladi. Zo'r aka, zo'r. Mashinalarning ichida bitta pasport evaziga 300% to'lov bilan, boshlang'ich to'lov bilan mashinani olib chiqib ketasiz. Bir soat ichida rasmiylashtirib beriladi. Gap yo'q. Do'stlar, yana bitta narsaga e'tiborni qarataman. Yaqindagina Instagram sahifamga o'zimizni UzAuto Motors'ni tracker hamda Onyx'ga qilgan chegirmasini bosh 40% to'lov bilan foizsiz 2 yilga va do'stlar trackerni 50% bilan foizsiz 2 yilga deb chiqardim. 1 million to'lib ketuvdi. Jigarlar, undan ko'ra mana sizlarga Inamarka Kiya Buxoro taklif qiladi. Xuddi o'sha shart bilan bosh 50% to'lov qilasizlar. Oymoy, foizsiz do'stlar. Halol leasing deyapmiz aka. Leasingda? Leasingda? Akajon 2 yil dediz. Qizim, bo'laman. Kelishsin. 5 yilgacha 0% bilan bo'lib to'lash orqali. Bor yo'g'i 5 yilgacha. Oma direktoringiz ko'rib, Baxtiyorjon o'zidan ketib qolibsiz, demaydim sizga. Leasing asosida 5 yilgacha beramiz. Kelishsin. 5 yil. 5 yilga leasing asosida do'stlar, foizsiz 0% bilan. 0% bilan. 0% bilan. 0% bilan. Bitta pasport kami? Bitta pasport evaziga. Gap yo'q, daje xodimlar ham hayron qolib ketyapti, jigarlar. Sizlar uchun mana Mahmudjon kanali uchun jigarlar. Siz kutmagan va kutgan yangiliklar hammasi Kiya Buxoroda. Do'stlar, xalqim o'zimi. Kechagi kunduz xizmatlaringizda mana panteshka qilib turinglar, yangiliklar biz yo'q. Kelinglar Kiya Buxoroda sizlarni kutib qolamiz. Inshaalloh xizmatlaringizda mana like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hamma mana shu yerda xizmatlaringizda do'stlar, videoyimiz 15 mingta, 20 mingta like yig'adigan bo'lsa, yana ham sizlarga bonuslar va yangiliklar bo'ladi. Bor yo'g'i 20 ming evaziga bitta K5 ko'rsatamizmi? Gap yo'q, ko'rsatamiz. Qayerda aka? Bor yo'g'i bitta K5 20 ming evaziga aka, shuncha K5 shuncha obzori bor yo'q 20 ming arziydimi aka? Nima qilaylik aka? 200 ming, 300 ming, 1 million pasmotr aka, podpischik. Gap yo'q. Do'stlar, ketdi mana sizlarga. Bomba bo'ladi, poddasha qilsa biz ham sizlarga xizmat beramiz. 1 million pasmotr, 1 million podpischik bilan agar bir haftada yig'ib bersangiz, uzoqqa 1 haftaning ichida 1 million podpischik yig'ib bersangiz, sizga shu K5ni chiqarib tezroq qilib beraman. Aka? Gap gap. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Jigarlar kanalga obuna bo'lamiz, 1 millionga qarab yuramiz jigarlar. Bosinglar. Aka sizga ham katta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin aka. Charchamang. Bo'ldi, brat. Mana shu yerda sizlar o'zingizni obunachilar, sizlarni kutib qolamiz Kiya Buxorodan. Doim biz xizmatingizda Kiya Buxoro xodimlari, ishchilari, servis xizmati sizni bir hafta davomida sizga xizmat ko'rsatadi. Ertalab soat 9:00 dan kechki vaqt 20:00 gacha biz sizni Kiya Buxoroda kutib qolamiz. Xayr, yaxshilikda ko'rishguncha salomat bo'ling. O'zingizni va atrofdagilarni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, keyingi reportajlarda. Bosinglar. O'zimiz qadrdonlarim, aytilgandek o'sha sizlarga Kiya K5 ni yangilangan versiyasi 240 ta ot kuchiga ega 703 sekundda 100 ga chiqadigan avtomashinani shundoqqina oldamiz. Baxtiyor aka, test drive ni boshlaymizmi aka? Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan xursandman. Kiya Buxorodan o'sha o'tgan videoda va'da qilinganidek
pasmotorlar bor yo'g'i oshib ketsa, soni esimda yo'q. Endi ancha muddat o'tdi, esimda yo'q. Oshib ketsa, deyarli deganimizdek, aynan o'sha kabelni tez drive qilib beramiz degan edik. Va'daga muvofiq obunachilarimizdan pasmotorlar deyarli darajada kutildi. Juda hammasi ideal holatda. Ana endi va'daga muvofiq Kia Buxoro'dan siz uchun faqatgina shu kabelni tez drive qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, ketdik tez drive uchun. Jigarlar, ketdik hozir sizlar bilan test drive'ni bitta ko'ramiz. Kamera ko'ryapsizlar, 00 turibdi. Konditsionerni o'chirdik. Uchgacha sanaymiz do'stlar, startni bosaman. Tayyormisiz aka? Ha. 1 2 3 Ketdi do'stlar. Chiqdi o'sha jigarlar. Jigarlar ko'rgan bo'lsangiz, chiqdi. Video ketyapti, bemalol qatir olsangiz bo'laveradi. 7-8 sekundda bosdik, ammo gap bo'lishi mumkin emas. Qo'rqsangiz gap so'z yo'q emas. Hurmatli obunachilar, yana bir narsani inobatga olib o'tamiz. Mashina 7-3 holatida, bu asosiy bu siklda bu mashinani o'zini standart holatda faqatgina bitta haydovchi bilan o'lchanadi. Ana endi bunda endi bizada hozir 4 ta passajir o'tiribdi, yo'lovchi. Bu ham inobatga olinadi, bu ham mashina uchun qandaydir baribir maksimalni nagruzkani beradi. Agarki deylik, agar bitta haydovchini o'zi bo'ladigan bo'lsa, bu biz kutgan natijadan yanada yaxshiroq natijani ko'rsata oladi demoqchi bo'lganim. Ana endi adil, agar nimalaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldirasizlar. Men o'ylashim bo'yicha minimum 605-602 sekundni uradi. Ammo ishonchim komil bu narsaga. Aka, yaxshi. Zo'r. Hammaga tavsiya qilamiz do'stlar. Avtomashina ancha aqlli va harakatlanishi ham. Yana bitta bosib ko'ramiz. Bitta bosib ko'ramiz, aka. Yana bitta bosib ko'ramiz. Yo'q demay boshqatdan. Sibros qilib turib. 1 2 3 Ketdi. Hop, hop, hop do'stlar. 80 100 100 Gap yo'q. Bu fotorejimda qo'yganmiz. Qassin rejim. Konditsioner bilan plus do'stlar, ko'rib turganlardek, videoga ketyapti, hamma vaqtda yozyapti. Bemalol qatirib, ko'rsatib bo'ladi chiqarlar. Manyovrlari ham umuman boshqa dunyoda esa avtomashina. Men hada o'lchasini ham ko'pchilik so'raganda, anchagina to'g'ri suyunchoq mashina ko'rishlar mumkin chiqarlar. Yana bitta narsani aytib qo'yay, mashina video ketyapti. Aha, ketyapti. Ko'pchilik xalqni e'tirozga sabab bo'lgan yangilangan kabel Xitoy versiyada chiqadi deb ko'pchilik shu narsaga shubha bilan qaradi. Agarda Xitoy versiya bo'lganda, hozir ko'rganingizda uzun tutishi, olib qochish, boshqa narsalarga bitta ko'ringan bo'ladi deb. Men o'ylayman, bu narsa Xitoy narsasi emas. Kia mashinasi doim koreyski variant bo'lgan, bundan keyin ham koreyski bo'lib qoladi. O'ylaymanki, bu tema o'zi yopildi. Yopiyor, mashinalarga like bosib qo'yishdan chiqmasin jigarlar. Shahzod aka, bitta narsani so'rasak, shu bitta launch control bilan olsak qanday bo'ladi? Pasajirdan nima? Yo'q, launch control bilan. 5000 оборот bilan. 5000 оборот? Ha. Gaz avtomatik o'tiraymi? Aha, 5000 оборот ushlaysiz, launchga ushlab turib, keyin gaz avtomatik tutadi, lekin kerak narsani beradi. Neytral qo'yib gaz beraymi? Aha, yo'q. Deni o'ziga 5000 оборот ushlaysiz, tormoz bilan gazni bosib, tormozni qo'yib berasiz. Ha, ushlaymi? Tormoz tutib ketadi, lekin. Qani qancha? Sekundomer qo'yaymi, qo'ymaymi shunda? Qo'yib turing. Turbina ishlab ketadi. Necha ekan bu? 6.2-6.5 sekund uradi. Bemalol. Sportda turib. Ketamizmi? Stabilizatsiyani o'chirib qo'yasiz. Ketamizmi? Aha. 5000 оборот. Jigarlar, bosingizlar mana shu. To'tta odam bilan birgalikda. Gazidan ishlayapti, eng qisqa zamonda. Hurmatli obunachilar, aytib o'tganimdek 6.5 sekund degan edim, lekin biz buni 4 ta yo'lovchi bilan uddasidan chiqdik 5-13 sekundda. 5 sekundda 13 millisekundda. Bu siz kutgan ajoyib, juda ajoyib. Hurmatli malibuchilar, sizlarda emas bu, malibu mina deganlar. Prosta bu kabish. Bundan oldin ham aytganman, kabishligimda bundan keyin ham aytaman. Sizlarda oddiygina launch control degan narsa yo'q. Men javob beraman. Jo'natganlar videomasini o'zingiz ko'rib,
Amin bilasiz. Kiya Buxoroga kelmaydi. Jigarlar, qulamiz nomerlar qoldiramiz, lokatsiyani ham tashlab beramiz. Kelinglar, xizmatdamiz akalar. E'tiboringizga ana mashinani ko'rishingiz mumkin. Mashina hech qanday stok holatida emas, hech qanaqa tuning qilingan, hech qanaqa navorot emas, salondan chiqyapti. Shunda yangi hech qanaqa daje nastroyka hech narsa qilinmagan. O'zini normal standart holatida 50 km yurgan. Yangi mashina. Hech qanaqa hech qayerga ishlamagan. Ustot verib taqlamiz. Hozirgina yana bitta qilingmi, aka? 5 ga chiqdimi o'zi? 5 ga. Bitta yana bitta ko'rsatib qo'yaylik bu tomondan ham.